Assalamu alaikum, kanal kuzatuvchilari. Hammangizni приветствую, ustoz. Yarmurishcha bo'ladi. Mana biz sizga hozir Antaliyaning juda go'zal kemer joydagi Belzebub prem kurortni zonasidan sizlarga salomlar yollayapmiz. Bu meni krutoy rezultatim, chunki Antaliya retritini tortib jalb qilib oldim o'zimga. Menga Xorazmovani teta healing birda, teta healing ikkisida aynı zamanda qatnashib turibman. Prof kursini o'tganman va Istanbul retritini xohlar edim, lekin undan ham shikarni bo'ldi. Men aynan Antaliyaga kelib qoldik. Xo'sh, nima demoqchiman? Aziz kuzatuvchilar, men o'zim Istanbulda nayomli ishchi bo'lishimga qaramasdan mana qarang qanaqa ajoyib shikarni posyolokka tushaman deb o'ylamaganman. Bu yerda butun yo'llar pitizvyozdichni otellar. Kamida 100 dollardan boshlanadi bir xona, bir kishi uchun. O'shaning uchun ongni o'zgartirganingiz sari, kengaytirganingiz sari, dunyoqarashingizni kengaytirganingiz sari mana shu hayot sizga tortilib kelaverar ekan. Demak, Yevropa sayohatlariga ochilyapmiz. Sevamiz, sevamiz, sevamiz. Sizlar ham sevib qoling, sizlarga ham tilayman. Albatta, men sizni aksingizman. Albatta, sizlar ham ochilasiz Yevropa sayohatlariga. Va eng zo'r bundan ham retrit. Nima uchun? Ustozning energetikasi prem vot oldidagi endi har ko'rganda quchoqlab olaman oldimda bo'lsalar ham chunki haligi energetikalardan olmoqchi bo'lib olaman. Buni uchun kechirasiz ustoz. Demak, bizda retritda tongi amaliyotlar bilasizmi? Haligi yer yuzi, dengiz damogan bo'ladi, shunaqa kuch, shunaqa bilmayman, ajoyib bir holat bag'ishlaydi sizga. Qanaqadir holatingiz xotirjam bo'ladi. Hamma narsa qo'lingizdan kelishi, hamma orzularingizga yetishingizga shunchaki butun taningiz, joningiz, ruhingiz bilan ishona boshlaysiz. Bu bir. Otelni o'zlarida juda ko'p mehmonlar uchun tashkil qilingan narsalar bor. Bu akvaerobika, yogalar, turli xil ko'ngilochar narsalari. Bulardan ham bemalol foydalanib, ko'nglingiz ko'tarilib, ancha tashvishlaringizdan qutulib, bloklaringizni yecha boshlaysiz. Bundan yana super nimasi qandayki, ustoz bilan mana gaplashib, o'zingizni ayta erkansiz. Bu men masalan kecha gaplashibman, 5 soat tinmay gaplashibman-da, yana desam mana shunaqa nimalar qilasiz, ustoz aytdilar, nimalar qilasiz? Bu bloklarni yechyapsiz buni aytib desalar, og'zim ochilib qolibdi. Shuning uchun qadrli kuzatuvchilar, mana YouTube'dan juda ko'p nima olganlar bor, rezultat, natija olganlar bor, ustozga murojaat qilganlar bor. Oy ustozni o'zlaridan bilasizlar, men juda ko'p sovg'a olganman nima jihatidan? Ham kurslar jihatidan, amaliyotlar jihatidan, qo'shimcha amaliyotlar, buni hammasi mana shu harakatingiz tufayli kelaverar ekanda. Mana shuni aytsam ham, ha, ongingiz ochilaverar ekan. Hatta mana bu Antaliya retriti ham men sizga ayta olaman, ustozdan sovg'a bo'lib keldi menga deb ayta olaman. Chunki masalan bu yerga keladigan odamlar sarflaydigan narxni men 3dan 1ini faqat to'ladim. Mana shunaqa mo'jizalar, hammangizga tilayman bu mo'jizalarni. Mo'jizalarga erishish oson. Buning uchun faqatgina amaliyotni qilib berish kerak. Mana shu xolos. Kuzatib boringlar, chiroyli, go'zal manzara, dahshat manzara, maza qilasiz.